Assalomu alaykum. Assalom. Tuzaymiz. Hop, bo'pti. Eson omon. Ya, ha, ko'rinmaydi ekanlar. Yo. Ha, gaplashaveramiz, gaplashamiz. Salomat. Tuzaymiz. Sog'lig'ingiz yaxshi. Ha, siz ketmaysizlarmi? Yo'q. Rahmat. Ha, salomat bo'ling. Botir og'a, tuzimsiz? Hammasi salomat. Ha, charchab qolmay turibsizmi? Issiqlarda qiynalmay. Yaxshimisiz? Uxlab endi turdingizmi? Yo'q. Nimaga bo'lib keldik? Pataga borib keldik. Pataga janab. Fazliddin Muxtorilni ko'rdi dedilar-da, yani Rahima xonni eri. Ha. Bizni ko'chadagi. Omad, ehtiyot. Uchqo'rg'onga Pataga bordik. Ha. Nimadami? Janozada. Zavodda. Ha. Botir Alisher akam. Botirlar. Alisher akam o'ziga. Nima ekan? Qarindoshmi ular? Bering, qo'ymadimi? Men elib Ha, mayli. Bo'pti, bo'pti. Nima qarindosh ekan ular? Yo'q, biz xudoni mundoq sherashib ketgan-ku. Yo'q deyman, hozir nima bo'lyapti? Chiqarg'onga Pataga bordik. Bir 50% karaskonli odam ekan. Evet, Bashorat tomonga bordi-da. Bugun Ha, bitta oppoda o'tgan ekanlar, Jopodda. hozir erdan nari patani bo'ldi. Ha, Qiziloboddan nari Janazdagi. Halo, Parpopoddan o'g'illar bor ekan, uchta o'g'il o'sha yoqqa. O'shalar bilan bir qaytdi. Kanalda ham kimdir aqibdi. Ha. Hop, mahadiga ham shular Ha, bu ko'p vaqt bu. Hozir ham o'sha qidirayotgan ekan. Ish kanalga o'sha shart qo'yib qo'ysa, Mashina o'tiradi. nima o'layman, mana shunaqa o'layman. Kimlardir ketib qoldi mana edi. Kim o'tiradi mana edi? Oshib ham chiqib ketdilarmi? Ha. Yo'q, qidirayotgan kanalga shatib qo'ysa nima bo'ladi? Aysilib chiqib oladi. O'shanga yetishga yarasa, qo'li uyushib qolmasa, muzlab qolmasa na keyin tirmashadi. Yo, tirmashib, arg'amchilar tirmashib, oxiri jani yo'q, qolmay nechta saqib ketib o'ldi. Biz yoqqa bir seryoz ishlaganimda bir 25 tacha odam qutqarib oldi o'sha odam. Yiliga hech bo'lmasa bitta ikkita odam qutqarib oladi. Hali tros-pros simlarimiz bo'ladi, arg'amchilarimiz. Asl.